Aymbay Munisbek. Men Urganch tumani, Chakashalakar qishlog'i, Shalakar mahallasidanman. Bu kelajak mutaxassislari haqida internet saytlarida topdim va internet saytlari orqali kelajak mutaxassislari bo'yicha qiziqib ko'rganimda, shu sohada universitetda ta'lim olayotganim uchun kelajak mutaxassislariga ariza yozgandim. Veb dasturlash yo'nalishi bo'yicha ariza yozgandim va oradan bir qancha vaqt o'tgandan so'ng shu kelajak mutaxassislari bo'yicha siz grant sohibiga aylandingiz degan menga telefon qilishdi. WordPress tanlaganimda maqsad veb sayt yaratishni o'rganish. O'zim veb saytlarga qanaqa yaratilishi haqida qiziqardim. O'zlarimiz ham IT sohasida davom etish maqsadim o'zimning portfoliomga ega bo'lish, shaxsiy saytlar yaratish. Biz Yoshlar ishlari agentligi hamda Data o'quv markaziga kelajak kasblari loyihasida qatnashish imkonini berganligi uchun minnatdorchilik bildiramiz.